dunyo Muhammad Ali bilan vidolashdi. U nafaqat bokschi va jahon chempioni edi, balki madaniyat va e'tiqod elchisi. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Yaqinda olamdan o'tgan Muhammad Ali sport, madaniyat va e'tiqod elchisi edi. 2014-yilda Claire Lewis ismli ijodkor Men Ali deb nomlangan hujjatli film ishlagan. Unda Muhammad Ali'ning murakkab va jo'shqin hayoti aks etgan. My father has a lot of sides. Otamni faqat bokschi sifatida tanishadi. Ammo oilasi va otamning oilaga bo'lgan munosabati haqida deyarli eshitmaysiz. Bu audio tasmalarning borligi haqida yaqingacha oilada hech kim bilmagan ekan. Muhammad Ali'ning yana bir qizi Xana otasi haqidagi hujjatli filmni tayyorlashda Claire Lewis'ga yordam berishga qaror qilib tasmalarni unga berdi. Say, I love my dad. I love my daddy. I love my poo-poo head daddy. My father was always conscious about... Dadam tarixning muhimligini hamisha tushungan. Shu sababdan o'zi va oilamiz a'zolari ovozlarini bir necha kasetaga tushirdi. Filmda butun dunyoning unga bo'lgan muhabbatini ko'rsa bo'ladi. Do'stlari ham, raqiblari ham Olimpiya chempioni, professional boks bo'yicha 3 karra jahon chempionini birday hissiyotli, mart va zirak deb tasvirlashadi. Tug'ilganida Cassius Clay nomini olgan bokschi yillar o'tib, islom dinini qabul qildi va ismini Muhammad Ali'ga o'zgartirdi. Vietnam urushiga borishdan bosh tortgani uchun uni chempionlik va boks litsenziyasidan mahrum qilishdi. He had a lot of courage. Juda ham jasur inson edi u. Chempionlik tojini olib qo'yib, uni yakkalab qo'yishdi. Ishsiz qoldirishdi. Oson bo'lmadi, ammo ahdidan qaytmadi. 3 yillik tanaffusdan so'ng Muhammad Ali 32 yoshda ringga qaytdi. When George Foreman meets me, he'll pay his debt. George Foreman bilan jangga tushsam, uni qarzdor qilaman. Muhammad Ali'ni ko'rib qo'ysin. Foreman mag'lubiyatga uchrab, Muhammad Ali chempionlik unvonini qayta qo'lga kiritadi. Unga qarshi ringga tushdim. Uni qo'rqitishga harakat qildim. Yaxshigina do'posladim. 5 raundcha davom etdi bu holat. 6 raundda esa yon tomondan bir tushirganimdan so'ng quloqimga "George, boring shumi?" desa bo'ladimi? To'g'risi, borim shu edi o'zi. Men Ali filmi bokschining turmush o'rtoqlari bilan baxtsiz hayot haqida og'iz ochmaydi, biroq farzandlariga bo'lgan muhabbatini yaxshi tasvirlaydi. Men boks qiroli edim, boshqalardan yuqori turardim. Yoshi o'tgan sari audio kassetalarda bir vaqtlar ravon nutqdan asar ham qolmaganini payqash mumkin. Parkinson kasalligi Muhammad Ali'ni o'z domiga tortishni boshlagan edi. 1970-yillar so'ngida boks faoliyatini tugatgan Ali 1980-yillar o'rtalarida shu kasallikka chalinadi. Muhammad Ali nega bu tasmalarni yozyapti deb qiziqayotganlarga javobim shu. Tarix nihoyatda go'zaldir. Har bir jangdan oldin Muhammad Ali katta gapirishni yaxshi ko'rardi. Butun dunyo oldimda tiz cho'kib buyukligimga tan bersin. Jang paytida showmenlik ham qilardi. Ali'ning jang qilish uslubi dunyoga mashhur bo'ldi. Afrikada yurtdoshi George Foreman bilan, Filippinda vatandoshi Joe Frazier bilan o'tgan olishuvlari juda qiziqarli o'tdi. Bolaligim Afg'onistonda o'tgan. Maktabdagi hamma bolalar Aliga o'xshashni xohlardi. Muhammad Ali professional boksda 56 bor g'alaba qozonib, 5 marta mag'lubiyat alamini tortdi. Biroq ringdan tashqarida u haqiqiy diplomat edi. 1985-yili Ali Livanda olib qochilgan samolyotda garovga olingan yo'lovchilarni qutqarishga harakat qildi. 5 yil o'tib, Fors ko'rfazidagi urush paytida Iroq rahbari Saddam Husayn bilan ko'rishib, garovdagi 15 amerikalikni vataniga qaytardi. Shu kunlarda Ali'ning ona shahri Louisville'ga dunyoning turli chekkalaridan ta'ziya nomalari
kelmoqda. Uning marakasida diniy ma'ruza qilgan imom Zayd Shokirning aytishicha, Ali Vietnam urushida qatnashishdan bosh tortganidan va buning natijasida chempionlik kamari va unvonidan mahrum etilganidan so'ng xalqaro jamoatchilikka tanildi. And the limelight and he gave all of that up. Hayotida mashinalar, uylar, yaxtalar, katta pul va e'tibor qozonishi mumkin edi, ammo ularning hammasidan voz kechib o'z maslagi e'tiqodida turdi. Muhammad Ali o'zidan keyin buyuk meros qoldirdi. Har bir kuningizni hayotingizdagi so'nggi kun kabi o'tkazing. Bir kun kelib haq bo'lib chiqasiz degan edi u. 3-iyun kuni Muhammad Ali haq bo'lib chiqdi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Suriyaga qochgan o'g'il haqida spektakl O'sh teatr sahnalarida. Turkiya beqaror, ketma-ket portlashlar. Notinch Suriyaning rahbari Bashar al-Assad esa dushmanlarni yengamiz dedi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Tojikistonda muxolifatga nisbatan og'ir jazolarni qoralamoqda. Bunday siyosat radikalizm keng qanot yozishiga yetaklaydi deya ogohlantirmoqda. O'zbekistonda esa korrupsiya yirik amaldorlar va huquq tartibot organlariga berilgan xatsiz vakolatlar hisobiga yanada chuqur ildiz otmoqda. Yulg'ichlik, pora berish, pora olish, tirikchilik. Shu kunlarda bu borada yangi tahlilnoma chiqdi. Tafsilotlar saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik va xush xabarlar tilab qolamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.